Yangi uylarga moslashib qoldingmi? Rahmat. Adamni kuzatib qo'y. Yaxshi borib keling, adajon. Yaxshi o'tiringlar, men ishga ketdim. Qani, ketdik, toychoq. Man senga tushuntirib beraman, sen o'ylagan narsa emas. Endi tushundim. Nogiron singlingizni davolatish uchun adang shu ishni qilyaptilarmi? Vahima qilmang, keniya. Bugun tunnelga chiqishim kerak edi, repetitsiya qilyapman. Bu uyda halol ishlab pul topadigan odam bormi? Bozorlardan savdo qildim bolamga deb. Вот, mana tuppa tuzuk qo'shiq aytadigan odam bor ekan. Oyijon, ovozingiz shunaqa zo'r ekan. Qayoqda qo'shiq aytasiz? Bozorlarda. Bugun O'rikzorga boraman, yaxshi pul tushadi. Ketaman. Man bunaqa мошенник lar bilan yasholmayman. Mersmi? Adajon, yaqinda mer soluvdilar. Yaqinda menga ham uy olib berishdi. Iskandar Buildings, Yunusobod 16-kvartal ro'parasidan. Loyiha hozir 13-etajda, 5-blok sotuviga start berilgan. Agar boshlang'ich to'lov qilsang, keyin oylik to'lov 5 million 700 mingdan ekan. Ana oyim ham Lida kelib qolibdilar. دخترک کوچه بغلی دخترک Mana shu sandan yashirgan oilam. To'g'ri tushunaman. Bu oila senga to'g'ri kelmaydi. O'sha uchun mayli, xafa bo'lma. Ketsang ketaver. Uy, Iskandar Buildings, Mers. Oyijon, sizlar состав inglarga точно bitta ko'r kelin kerak. Ertadan qaysi bozorga chiqamiz? Chorsu.